Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan targ'ibot tadbirlari davomida O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Jizzax viloyat bo'yicha boshqarmasi shaxsiy tarkib o'rtasida o'quv seminari tashkil etildi. Seminarda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bugungi kunda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining sabablari va ularning keltirib chiqaruvchi omillar, harbiy xizmatchilar tomonidan xizmat avtomashinalarini boshqarish tartibi va ular bilan bog'liq yo'l transport hodisasini oldini olish hamda yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilish borasida so'z yuritildi. Shuningdek, tadbir ishtirokchilariga joriy yilning 12-aprel kuni Vazirlar Mahkamasining 172-soniya qaroriga asosan yo'l harakati qoidalariga kiritilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar hamda yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun to'lanadigan jarimalar haqida ma'lumotlar berildi. Mana bugun Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizlik xodimlari bilan harbiy xizmatchilar bilan mashg'ulotlar o'tkazildi. Yo'l harakat qoidalariga o'zgartirishlar kiritilganlarini hammasini tushuntirib o'tildi. Harbiy xizmatchilar tomonidan bergan savollarga hammasi to'liq javobini oldi. Bu tadbir davomida haydovchilar tomonidan yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar va ularning bir zumga e'tiborsizligi natijasida sodir etilgan baxtsiz yo'l transport hodisalarining oqibatlari haqida so'z yuritilib, harbiy xizmatchilar tomonidan yo'l harakat qoidalarining buzilishi holatlarini oldini olish borasida soha xodimlari tomonidan o'rinli tavsiyalar berildi. O'quv seminari ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan savollariga soha xodimlari tomonidan asoslantirilgan javoblar oldilar. Tadbir so'ngida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mobil targ'ibot avtomashinasi orqali harakat ishtirokchilarning hushyorligini oshirish hamda yo'l harakati qoidalariga amal qilishlikka targ'ib etuvchi videoroliklar namoyish etildi.